Muhtaram onaxonlar, qadrli opa singillar, bugun yangi O'zbekiston o'z taraqqiyotining yangi bosqichiga dadil kirib bormoqda. Biz o'z oldimizga avvalo inson baxti, inson qadri uchun xizmat qiladigan ulkan maqsadlar qo'yganmiz. Chunki inson baxti oiladan boshlanadi. Oila esa ayol bilan mustahkam. Kelajak avlod ana shu muqaddas makonda kamolga yetadi. Hech shubhasiz, bu borada qizlarimizning ma'naviy tarbiyasi hal qiluvchi o'rin tutadi. Mehr oqibat, or nomus va andisha kabi muqaddas fazilatlar qizlarimiz qalbiga buvijonlarning nasihat va o'gitlari bilan kiradi. Buvijonlar nasihati o'gitlari bilan oilada tarbiya olgan qizlarimiz yurish turishi, odob axloqi va hayotga munosabati bilan tengdoshlariga hamma vaqt namuna bo'lib kelyapti. Bugungi sharoitda ana shu tarbiya maktabiga ehtiyoj har qachongidan ham dolzarb bo'lib turibdi. Shu o'rinda men o'ta og'ir sinov damlarida ham qaddi bukilmagan, butun umrini oilasiga, farzandlariga bag'ishlagan barcha onaxonlarimizga murojaat qilmoqchiman. Biz 2026-yilni mahallani rivojlantirish va jamiyatni yuksaltirish yili deb e'lon qilganimiz bejiz emas. Dunyodagi vaziyat qanday tahlikali bo'lib borayotganini barchamiz ko'rib bilib turibmiz. Bunday murakkab vaziyatda yurtimizdagi tinchlik va osoyishtalik Alloh taolo bergan ulug' ne'mat ekanini yanada chuqur his etmoqdamiz. Uni asrash esa har birimizning burchimizdan, bu ham to'g'ri bo'ladi. Mana shunday sharoitda duogo'y buvijonlarimiz, mo'tabar onaxonlarimiz oilalarda bu ne'matning qadriga yetish, uni asrab avaylash va farzandlar, nabiralarga shukronalik tuyg'usini sindirishda namuna bo'ladilar deb ishonaman.